Momo, iltimos. Momo, kerak emas, iltimos, momo. Momojon, iltimos, momo. Momoni sikay. Kallang go'shiga sikay shuncha ham qattiq bo'ladimi? Na na na. Onang sikay. Onang sikay. Onajon, nima bo'lyapti o'zi yo'q bilmayman. Voy onang sikay sen edingmi? Yo'q bilmayman, ogohlantirsang bo'lmas edimi? Bila qo'ydirachib turayotgan edim. Men senga aytgan edim-ku, qo'ydirachib turaman bir kun. Shuni urishim kerak edi qo'ydirachib deb. Tegma meni onang sikay, yo'q bilmayman, bilib hamma joyimga oqib ketdi bila. Ogohlantirganingga hech nima demas edi, yo'q bilmayman. Usti boshimda almashtiray endi. Ma yetimcha, qarag'ani yarashyaptimi? Hasharanga sikay shu ham narsa bo'ldimi? Mana bu qo'tiqcha bilan krossovka yarashdimi? Zaybat yo'qota yarashmayapti. Alisher yetimcha, mana buni qara, baribir cho'kam sog'lig'imga teng kelmaydi-da. Onangni sikay negir. Ha, ha, tushib qo'yapsan, qo'rqoq. Ha, qo'talar, biron bir problema bo'lyaptimi? Nechta problema bo'lsa, mana shunday, mana shunday qilib. Ya, onangni sikay qo'toqchani ko'rsat, nima deyapti bu? To'xta, to'xta, hozir qo'toq dadasini ko'rasan sen. Mana qo'toqcha borku. Dadangni, xolangni, momangni, onangni, o'zingni sikadi. Bo'ldi. Bo'ldi, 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 hayda, hayda, hayda. Hozir avlodimiz sikadi.